Karantin davrida harakati cheklangan aholini zaruriy oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash birlamchi ahamiyat kasb etadi. Ayniqsa xalqimizning un mahsulotiga bo'lgan talabini inobatga olgan holda don korxonalarida ish bir zum bo'lsa-da to'xtagani yo'q. Sohaning uzluksiz ishlashi esa o'z navbatida tadbirkorlik faoliyati uchun ham muhim. E'tiborlisi mavjud sharoitdan kelib chiqqan holda aholiga sifatli, arzon un mahsulot yetkazib berish yo'lga qo'yildi. Aniq misollar muxbirimiz lavhasida. Toshkent don mahsulotlari aksiyadorlik jamiyati tegirmonlariga bir kunda 400 tonnadan ziyod bug'doy qabul qilinib, 300 tonnadan ortiq un ishlab chiqariladi. Bu yerdagi tayyor mahsulot zaxirasi esa bugungi kunda 2,5 ming tonnani tashkil etadi. Yetishtirilayotgan un mahsulotlari birja savdolarisiz iste'molchilarga arzonlashtirilgan narxlarda uzluksiz yetkazib berilmoqda. Yangi yo'llik tadbirkor Doniyor Fayziyev nafaqat o'zi istiqomat qiladigan Mustaqillik mahallasi, balki qo'shni hududlarni ham non bilan uzluksiz ta'minlaydi. Karantin davrida ham mana ish faoliyatimizni olyapmiz, sanitariya gigiyenasiga rioya qilgan holatda. Mana muammo yo'q, xalqqa non yetkazib beryapmiz. Un masalalari hammasi joyida. Mana olib to'g'rima to'g'ri olib kelyapmiz. O'rganishlarimizni Toshkent viloyati bozorlarida davom ettirdik. Savdo majmualarida aholi ehtiyojidan kelib chiqqan holda un va un mahsulotlari uzluksiz, arzonlashtirilgan narxlarda yetkazib berilishi yo'lga qo'yilgan. Mazkur jarayon Bosh prokuratura huzuridagi departament, viloyat va shahar prokuratura organlari, Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan muntazam nazorat qilinmoqda. Bir qopini 140dan oldim. Sifati ham, narxi ham joyida yetarli. Yangiyo'l shahar dehqon bozorimizda oziq-ovqatlar mo'lkul. Un mahsulotlari ham arzon. Sanitariya top-toza, salofan yopilgan. 2800 so'mdan kilosini. Undan muammo yo'q. Qolaversa mahallalarga ham mashinada kichkina-kichkina do'konlar tashkil qilib, o'sha mahallalarga ham sotilyapti. Mavzuni Jizzax viloyati misolida davom ettiramiz. Do'stlik don mahsulotlari aksiyadorlik jamiyatida ham ish bir zum bo'lsa-da to'xtagani yo'q. E'tiborlisi, korxona tomonidan bir kunda aholiga 200 tonnadan ortiq un yetkazib berilmoqda. Korxonadan yuk mashinalariga joylangan mahsulotlarni jadval asosida hududlarga yetkazib berish yo'lga qo'yilgan. Savdo jarayoni esa gigiyena talablari asosida tashkil etilib, xarid uchun kelgan fuqarolar oraliq masofani saqlagan holda un xarid qilishdi. Un savdosi har bir hudud aholi soni inobatga olingan holda amalga oshirilmoqda. Mahallamizga un keltirildi. Har bir kilogramimiz 2800dan. Bir qopi 140 mingdan to'g'ri kelyapti. Andijonda ham aholi iste'moli uchun zarur bo'lgan un mahsulotlarini tizimli ravishda yetkazib berish borasida yo'l xaritasi ishlab chiqilgan. Davlat resurslaridan ajratilgan un hajmlarini tartib asosida chakana savdo, qolipli non ishlab chiqaruvchi, ijtimoiy soha muassasalari, qayta ishlovchi va makaron ishlab chiqaruvchi korxonalar tomonidan to'g'ridan-to'g'ri shartnomalar asosida xarid qilinishi va iste'molchilarga kafolati yetkazib berilishi to'liq nazoratga olingan. Hozirgi kunda omborimizda 700-750 tonna miqdordagi tayyor un mahsulotlari bor. Unga bo'lgan ehtiyojni to'liq qondira olishga qudratimiz yetadi. Ma'lumotlarga qaraganda vaqtincha tartib joriy etilgandan buyon respublikamizdagi don mahsulotlari ishlab chiqaruvchi korxonalar tomonidan jami 40 ming tonnadan ortiq un to'g'ridan-to'g'ri yetkazib berilgan.